K3 avtomobillarni to'liq sikl asosida ishlab chiqarish yo'lga qo'yilganiga bag'ishlangan tantanali marosimda korxona rahbariyati, ADM Global vakillari, Koreya Respublikasining favqulodda va muxtoriy elchisi, shuningdek hamkorlar, investorlar va hududiy ma'muriyat vakillari ishtirok etdi. Marosimning eng tantanali qismi esa yangi mahalliy qahramon Kia K3 avtomobilining taqdimoti bo'ldi. Endilikda ushbu model O'zbekistonda to'liq sikl asosida ishlab chiqariladi. Bu esa korxonaning yangi bosqichga ko'tarilganini anglatib, ichki bozor bilan birga eksport imkoniyatlarini ham kengaytiradi. Koreyalik hamkorlar esa ikki tomonlama aloqalar yanada kuchayotganini ta'kidlab, yurtimizning yutuqlarini alohida e'tirof etib o'tishdi. Endi esa bevosita avtomobilning ishlab chiqarish jarayoniga o'tsak, CKD texnologiyasi asosidagi zamonaviy ishlab chiqarish to'liq siklni qamrab oladi. Payvandlash, bo'yash va yakuniy yig'ish. Har bir bosqich aniqlik, avtomatizatsiya va qat'iy sifat nazorati demakdir. Zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan yangi ishlab chiqarish uchastkalari yiliga 25 mingtagacha avtomobil ishlab chiqarish imkonini beradi. Kelgusida esa bu ko'rsatkich 40 mingtagacha oshirilishi mumkin. Bu esa shunchaki raqamlar emas. O'zbekiston avtomobil sanoati klasterining rivojiga qo'shilayotgan hissadir. Birinchi qadam Kia Sonet modeli bilan boshlangan edi. Bugun esa yangi bosqich konveyerda Kia K3. Bu global standartlar va mahalliy ishlab chiqarish uyg'unligidir. Biz shunchaki gaplar bilan cheklanmasdan yangi avtomobilning test drive jarayonida ishtirok etib, uning imkoniyatlari, sifat va qulaylikni shaxsan tekshirdik. Bu shunchaki sedan emas, bu har kuni uchun mo'ljallangan yechim. Fastback uslubidagi zamonaviy dizayn, LED optika va 17 dyuymli disklar uning tashqi ko'rinishini belgilaydi. Ichkarida esa sizni so'nggi texnologiyalar illiqlik bilan qamrab oladi. 10.125 dyuymli multimedia, Apple CarPlay va Android Auto simsiz quvvatlash imkoniyati, qulaylik har bir jihatda, 2 zonali klimat nazorat, keng salon va 544 litrlik bagaj hajmi. Xavfsizlikni esa ADAS tizimlari ta'minlaydi. Ko'r zona nazorati, yo'l chizig'ida ushlab turish va to'qnashuvning oldini olish. Avtomobil 1.6 va 1.4 litrli benzin dvigatellari bilan jihozlangan bo'lib, dinamika va yonilg'i tejamkorligining muvozanatini ta'minlaydi, ayniqsa shahar sharoitida. Bugun ADM Jizzax bu shunchaki zavod emas, bu mahalliy ishlab chiqarish global industriyaning bir qismiga aylanayotganining yorqin namunasidir. Demak, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan yozuviga ega avtomobillar nafaqat mamlakat ichida, balki xalqaro miqyosda ham ishonch qozonishi aniq.